Keyin internet bo'lganda kirgizaman, yana internet o'chib qoldi. Xullas, assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. O'zbek, tojik, qirg'izlarga yana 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 этот murojaat qilyapman. Qaranglar. Hozirda mana har kuni men u videolarni ja haligi sizlardan haligi kulgandek bo'lgim kelmayotgandi. Загружать qilgim kelmayotgandi. Ko'rib qolganimni загружать qilayotgandim. Hozir endi принципиально qidirib topib загружать qilaman. Endi o'zimcha буду комментировать. Но bilmayman, qanday sizlarga yetkazsam bo'lar ekan, блядь. Yaxshi gapirib ham yetkazib bo'lmayapti, yomon gapirib ham yetkazib bo'lmayapti. G'arib bo'lgandan keyin, g'arib bo'lgandan keyin shu g'ariblikdan odamlar chiqsin deymanda, shu g'ariblikdan odamlar chiqsin deyman, harakat qilyapman. Shu o'zbek, qirg'iz, tojiklar o'rislarni ko'tiga kirib, гуськом yurmasdan, dappaga o'xshab, блядь, to'xtatishga harakat qilyapman. Mana, Xudoga shukur, mana shu yerlarga biz kelib qolibmiz ekan. Bu yerda hech kim bizni гуськом yuri deb majburlamayapti. Militsiyaga ham tushganmiz, boshqa ham qilganmiz. Ko'p narsalar bo'lgan, boshimizdan o'tdi. Но hech kim bizga издеваться qilib, гуськом yuri degani yo'q. Nimaga sizlar shunaqa dappasizlar, ha? Nimaga shunaqa, блядь, pastga u o'zimizni millatni uruvchilardansizlar? Nimaga shunaqasizlar, ha? He, otang bilan onang seni to'g'ri qilib воспитание bermaganmi? Tarbiya bermaganmi sizlarga? Dappa bo'lmanglar, bolalarim, deb gapirmaganmi? Ha, men shuni tushunmaymanda, men nimaga sizlar shunaqasizlar, ey? Ey, o'sha yerda, блядь, ikkita, uchta OMON kelgandan keyin 50 ta, 100 ta odam turganda amilarini chiqarib olmaysizlar mana shu OMONlarni, нахуй. Ha, deport bo'lganga yarasha конкретно deport bo'lib ketdinglar, нахуй. Yo'q qilmanglar, нахуй. Гуськом yuradigan bo'ladigan bo'lsanglar, qutabami u Rossiyaga borib гуськом yurib, блядь. Men nimaga shundan men, блядь, qancha, блядь, nima bo'laman endi, нахуй, психовать qilaman, onasini emsinlar, блядь. Boshqirdiston bilan Tataristonni ko'rmayapsizlarmi? Biz u o'sha manqurtlarni uyg'otib заебал bo'ldik, нахуй. Buni ustiga yana sizlar, нахуй. Yana sizlar, блядь, нахуй kelib turib, u burungi zamonda yaxshi edi. A hozir ko'rmayapsizlarmi, блядь, нахуй, вообще бестолочь ga aylandi bu o'rislar. Natsizm o'zini betini, original betini ko'rsatdi, нахуй. Sizlarga yana nima kerak? Давайте, tug'onlar, мозги sikmanglar, нахуй. Chiqib ketinglar, нахуй, Rossiyadan, Yevropaga kelinglar. Давай, kutaman, yozinglar menga. Мозгоёбством не занимайтесь. Olg'a.